Тартиб бузар ва қоида бузар ҳар бир замонда, барча макёнда учрайди. Шу сабабли жамоат тартибини сақлаш тизими йўлга қўйилган. Мазкур соҳа ходимлари аҳолининг тинчлиги ва осоишталигини таъминлашга ҳисса қўшади. Сонги пайтларда халқ хизматида бўлган ходимларга ҳужумлар учраб кетди. Масалан, мастлик ёки бошқа сабаблар билан атрофдагилар оромини бузуш бозусига жамоат тартибини сақлашга ҳаракат қилаётган ходимларга совуқ қуроллар билан тан жароҳат етказиш. Бундай қилмишнинг оқибати яхшилик билан тугамасдигини фарғоналик муштумзорлар ўз таналаридан ўтказишди. Ҳолат ҳақида мухбирмиз ҳикоя қилади. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmatining 2 nafar xodimi Farg'ona shahar markaziy dehqon bozorida xizmat olib borayotgan paytda piyodalar yo'lakchasida harakatlanayotgan ayollarni Gentra rusumli avtomashina turtib o'tib ketadi. Xodimlar ayolga tibbiy yordam ko'rsatish uchun shifoxonaga joylashtirayotganda shu hududda savdogarlik bilan shug'ullanuvchi fuqaro ularning xizmat faoliyatiga noo'rin aralashib, turli xil so'zlar bilan haqorat qiladi. Hatto u xodimlarning qonuniy talabiga bo'ysunmay qochishga urinib, shu hududdagi Go'sht trassalarining biridan oshxona pichog'ini olib, xodimlarni biriga tashlanib, tan jarohati yetkazadi. Shu kuni Qo'qon shahrida ham yuqoridagi kabi holat ro'y berdi. Shaharning Mehnatobod ko'chasida mast holda baqir-chaqir qilib janjal ko'tarayotgan fuqaroni tartibga chaqirish uchun profilaktika inspektori va uning jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchisi yetib borgan. Lekin mast holdagi tartibbuzar xodimlarni qonuniy talabiga bo'ysunmay, qo'lida bo'lgan bolta bilan profilaktika inspektoriga tan jarohati yetkazgan. Чеп, спиртгачи. Қизим билан жанжаллашдим. Кейин чувствовал келиб, оғландириб, хонасига чақиришди, мен болта билан қаршида қилиб, жароҳат етказдим. Мен кечиринглар. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan Farg'ona hamda Qo'qon shahar prokuraturalari tomonidan gumonlanuvchilarga nisbatan jinoyat kodeksining 219-moddasi, ya'ni hokimiyat vakiliga yoki fuqaroviy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik ko'rsatish bilan bog'liq jinoyat ishi qo'zg'atilib, sud tomonidan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Ayni paytda har ikki fuqaro ham o'zlarini qilmishidan pushaymon bo'layotganliklari shubhasiz, biroq endi juda kech. Ularning xatti-harakatiga qonuniy baho beriladi. Fuqarolarimizdan huquq va majburiyatlarini to'g'ri anglagan holda harakat qilishlarini so'rab qolamiz. Bu kun Maftuna Mamasikova va Diyorbek Usmonov Farg'ona.